5 tashabbus olimpiadasining 2-chi mavsumida sportning stol tennis turi bo'yicha o'tkaziladigan musobaqamiz quyidagi tartib tamoyil asosida tashkil etiladi. Musobaqamiz O'zbekiston stol tennis federatsiyasining amaldagi qoidalari asosida tashkil etiladi. Demak, 3 yosh toifasida yigitlar uchun alohida, qizlar uchun alohida ko'rinishda, ya'ni 16-21, 22-26, 27-30 yosh toifasida bevosita tashkil etiladi. Har bir bosqichda, demak, o'sha musobaqalar yakka bahslik o'yinlarda o'tkazilib, olimpiya tizimi dasturi orqali, ya'ni play-off dasturi orqali mag'lub bo'lgan ishtirokchi bevosita musobaqani tark etish sharti bilan, demak, o'yinlar tashkil etiladi. Musobaqaning har bir bosqichida o'sha mahallada yashayotgan doimiy ro'yxatda turgan yoshlarimiz bevosita ishtirok etishlari mumkin. Mahallada o'sha professional sportchilarimiz, sportni katta, demak, razredli ega bo'lgan, sport unvonlariga ega bo'lgan sportchilarimiz, mahalladagi yoshlar yetakchilarimiz, jismoniy tarbiya fan o'qituvchilarimiz, shuningdek, mahalladagi bola o'smirlar sport maktabida trener murabbiylari ishtirok etishiga yo'l qo'yilmaydi. Shuningdek, bahsli vaziyatlar kelgan vaqtda qo'shimcha hakam hay'ati jalb etilgan holatda 24 soat ichida yozma murojaat kiritiladi va yozma murojaat asosida ko'rib chiqiladi. Shuningdek, o'sha musobaqalarning har bir bosqichida, ya'ni 5 bosqich o'tkazilgan musobaqamizda har bir bosqichda alohida hakamlar hay'ati tarkibi shakllantiriladi. Demak, sport musobaqamiz bevosita mana shu sentyabr oyida tashkil etiladi. İlk demak, musobaqamiz mana shu kunlarda mana shu musobaqamiz start beriladi. Ya'ni 10 sentyabrda mahalla bosqichida ishtirok etishingiz mumkin. Stol tennis musobaqamiz bevosita hudud bosqichida 3 demak, 1-chi, 2-chi, 3-chi o'ringa olgan sportchilarimiz respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritadi. Ya'ni A liga, B liga va C ligada ishtirok etishlar mumkin. Shu bilan birga mana shu musobaqamizda g'olib va sovrindorlari qimmatbaho sovg'alar, esdalik sovg'alari bilan, demak, bundan tashqari sportni o'sha 1-chi, 2-chi, 3-chi katta razredlari, mahalladagi sport majmuasini qurish kabi, shuningdek, o'sha kubok va medallar bilan bevosita taqdirlanishi, ularning murabbiylariga ham qo'shimcha rag'batlar mavjud. 5 tashabbus olimpiadasining 2-chi mavsumidagi stol tennis musobaqasi faol ishtirok eting. 5 tashabbus bot orqali hoziroq ro'yxatdan o'ting, safimizda bo'ling.